Toshkentdagi lavhani ko'rib ham xuddi shunday. Qashqadaryoda 105 ta qoida buzarlik sodir etgan shaxs ushlandi. Kamiga u bu qoida buzarlikni 4 oy davomida to'plab yurgan va uning avtomobili garov sifatida olindi. Qashqadaryoda 10 emas, naqd 105 ta qoida buzarlik sodir etgan fuqaro aniqlandi. Gap shundaki, byuroning Qarshag'ar bo'limi ish yurituviga fuqarolik ishlari bo'yicha Qarshi tumanlari aro sudining joriy yil 6-iyundagi ijro varaqasiga asosan qarzdordan Kapital 24 chaykana biznes filiali foydasiga 10 million so'mga yaqin qarzdorlikni undirish yuzasidan ijro hujjati kelib tushgan. Bundan tashqari, qarzdorning bo'lim ish yurituvida 105 ta to'lanmagan ma'muriy jarimalar mavjud hamda davlat ijrochisi tomonidan qarzdorga tegishli garovdagi avtotransport vositasiga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Ma'lum bo'lishicha, haydovchining qoida buzarliklarining asosan 80% dan ko'proq qismi tezlikni oshirish bilan bog'liq bo'lgan jarimalar. Qolgan jarimalar esa aynan mana bunda kuzatuv kameralarida aniqlangan. Shundan so'ng kuni kecha qarzdorning yashash joyiga majburiy ijro harakatlarini olib borish uchun mas'ullar kelganda, qarzdor va uning yaqin qarindoshlari tomonidan ijro harakatlariga qarshilik ko'rsatish, uyda bo'la turib darvozani ochmaslik holati kuzatilgan. Bundan tashqari qarzdorni bankdan ham 172 million so'm kredit qarzdorligi mavjud. Darvoza ochilgandan so'ng aynan avtotransport vositasi o'z uyida yashirib o'tirilganligi aniqlandi. Salkam 5 soat davom etgan ijro harakatlari natijasida tegishli tashkilotlar ishtirokida avtotransport vositasi uyda ekanligi aniqlanib xatlangan. Shuningdek, qarzdorga 10 kun muddat ichida to'lashi, aks holda xatlangan mulk elektron auksion savdosiga chiqarilishi to'g'risida ogohlantirilgan va holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilgan. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Qashqadaryo.